Mana o'rtoqlar, yaqin o'rtog'im bor, Umid degan. Man keluvdim. Qo'rala qurib qo'yibdi, bir ajoyib qilib, chiroyli qilib. Mana hali ham davom etyapti ishlari. 7 ta qo'y olib kelib qo'yibdi. O'rtog'im mana Xudo xohlasa rancho, katta ranchoni niyat qilgan. Inshaalloh keyingi yillarga bir 100 ta, 200 ta qo'y bilan kutib olaman deyapti. Mana bu yerga otxonalar yasab qo'yibdi, chiroyli qilib. Havasim keldi, mashalloh. Havas qilganlar layk bosib qo'yinglar. Qo'rani lekin zo'r qilibdi. Gap bo'lishi mumkin emas. Tam jiyanni ham olib kelganim tinchitmayapti borib. Cho'milaver. Mashalloh deb qo'yasizlar kommentariyda. Mana o'rtoqlar, o'rtog'imni otini qizlarim olib keluvdim, maza qilib uchib ketishyapti. Unisi ham kelyapti. O'rtog'imni otlarini olib dalada aylanib yuramiz. Ikkita otda. Bu yoq dala. Bepoyon.